So'nggi xabarlar. Manny Pacquiao ismi bilan taniqli bo'lgan filippinlik bokschi va senator Emmanuel de Pedran Pacquiao 2020-yilgi saylovlarda prezidentlik uchun kurashadi. Bu haqda CNN yozmoqda. Senator Manny Pacquiao 2020-yilgi saylovda prezidentlikka nomzod sifatida o'zi rahbarlik qilayotgan Filippin Demokratik Xalq Hokimiyati partiyasidan qatnashadi. Bugun 18-sentyabr kuni Fransiya poytaxti Parijda Dorboz Eiffel minorasi va Shayo milliy raqslar teatri o'rtasida tortilgan 670 metrlik masofani muvaffaqiyatli bosib o'tdi. Bu haqda mahalliy ommaviy axborot vositalari yozmoqda. Qayd etilishicha Dorboz yurib o'tgan arqonning yerdan balandligi 70 metrni tashkil qilgan. Dorbozning ismi Nathan Pollan. Barcha ehtiyot chorasini ko'rgan Nathan Pollan 670 metrlik masofani 30 daqiqada bosib o'tgan. Bu vaqtda Parijda shamol esib turgan, biroq dorbozga bu qiyinchilik tug'dirmagan. Namoyishni tomosha qilib turgan mehmonlar va parijliklar arqondan o'tayotgan odamni qarsaklar bilan qo'llab turgan. Ma'lum qilinishicha, dorboz Pollan ertaga 19-sentyabr kuni Eiffel minorasidan Shayo teatriga navbatdagi yurishni amalga oshiradi. U o'z xatti-harakatini Fransiyada o'tkazilayotgan Yevropa meros kunlariga bag'ishlagan. Ma'lumot o'rnida 2017-yilda Pollan arqon ustida 1 km yurib, jahon rekordini o'rnatgan.